antarktika bu qit'a emas antarktika haqidagi hujjatga har bir davlat qo'l qo'ygan bu davlatlar ichidagi o'zaro kelishuv bo'lib u taxminan 1950 ming va 1960 min yillarga qadar imzolangan va bu hujjatda aytilishicha antarktikaga borishga hech kim haqli emas u yerga faqat davlat topshirig'i yoki maxsus guvohnoma orqali qadamingiz yetishi mumkin xolos xullas istagan xohlovchi borib kela olmaydi. Oh, o men bir antartikani aylanib kelsammikin a ha orzuga ayb yo'q ushbu kelishuvga imzo qo'ygan <imitation> hech qaysi davlat hech qachon ushbu qoidani buzmagan u yerda biz bilmagan qanday sir borki shu darajada himoyalangan hatto qiziquvchilar uchun turizm ham yo'lga qo'yilmagan ular hech kimni hech qachon u yerga borishini xohlashmaydi u yer harbiylar tomonidan himoya qilinadi chunki ular u yerda nima borligini bilib qolishimizdan qo'rqishadi balki va antarktika shunchaki muzliklar emas o'zining uch yillik ekspeditsiyasi davomida kapitan huk antarktika bo'ylab to'qson olti ming besh yuz kilometr suzgan va muzliklar orasiga kirish uchun birorta ham ochiq joy yoki teshik topa olmagan juda ham bahaybat muz devorlar bular savollar bormi agar yer tekiz bo'lsa nima kemalar yer qirg'og'idan tushib ketishmaydi mana nimaga tushib ketishmaydi milliard tonnalab muz devor aylana bo'ylab qadimgi chizmalarda ko'rsatilgan chegara bu səndim, əkəyim, shunchaki ular nima borligini bilishingni xohlashmaydi bugun odamlar yerni tekiz deyishyapti bo milliard tonnali muzdevor lekin bu mani to'xtat olmaydi tavakkal qilyapmanmi albatta tavakkal qilyapman e'tiboringiz uchun rahmat Qarshilarda sayyoramizning kosmik tasviri mana ko'ringlar lekin hech qachon bunoqa balandlikdan o'z ko'zingiz bilan ko'rmagansizlar san hech qachon bunaqa masofadan o'z ko'zing bilan ko'rmagansan dedim va sen buni eshitishni shunchaki xohlamayapsan bu biz go'yoki yashab turgan quyosh sistemamiz 1482 yil shu g'oyani ilgari surishgan go'yo biz ko'rib turgan tekiz yer aslida tekiz emas, yumaloq va u aylanadi stop hali janubiy va shimoliy qutblarga borib ko'rmadik ey hali buni tekshirish uchun balandroq ham sakrab ko'rmadik yo'q chunki buni tekshirish uchun bizda jin urgir imkoniyatlari yo'q lekin bilasizlarmi nima biz bu modelni uchish imkoniyati paydo bo'lishidan deyarli 500 yil oldin olganmiz 400 yilmi 500 yilmi qancha o'zi shimoliy qutbni o'n to'qqizinchi asrda tanidik a bu 500 yil oldingi model hech qaysi birimiz globusni tepasiga chiqib ko'rmadik pastiga tushib ko'rmadik hech bo'lmasa ichini kovlab ko'rmadik qizig'i bizga globusda yashayapsan deb buni tekshirib ko'rishni imkoniyati yo'q paytlardan beri uqtirishgan endi bizda buni chiqib tekshirib ko'rish imkoniyatlari mavjud va ular chiqib kelishdi ham ular hammasini ko'rishdi xo'sh hammasi to'g'ri deyishdi hammasi to'g'ri <laughs> adashishmabdi agar adashgan bo'lganda chi shu besh yuz yilami nyeuton fizikasi sayyoralar soatiga 666 yuz oltmish olti tezlikda aylanayotgan quyosh atrofida girdi kapalak va quyosh sayyoralarni o'zi bilan tortib yana qanaqadir tezlikda bo'shliq bo'ylab sayohatda va bugungi kunda bizda bor model shu dengizchilarimiz yerni mana bundoq aylanyapmiz deb o'ylashadi aslida esa ular yerni mana bundoq aylanishadi dunyo bo'ylab sayohatlar abu dabidan boshlandi xitoyda to'xtalish hindistonda to'xtalish gavayi orollari va amerika qo'shma shtatlari maydon bo'ylab aylana harakat qilsang bu maydon yumaloq deganimi men 26 yildan beri havo yo'llari uchuvchisi bo'lib ishlayman uchuvchining asosiy sozlamalaridan biri bu tekkiz va sun'iy gorizont ko'rsatkichidir va <inaudible> doim uchuvchi xonadan 100 mil uzoqlikni kuzata olaman bu yo'llar ulangan shaharlar va bularning hammasi nazarimga nisbatan bir tekislik ko'rinishda agar samolyot globus bo'ylab uchganda yer hajmi va samolyot tezligini hisobga olgan holda samolyot o'z tumshug'ini har besh daqiqada pastga qaratib turishga to'g'ri keladi to'g'ri kosmos kuch chiqib ketmasligi uchun lekin uchuvchilar buni qilishmas ekan axir bu yer tekizligidan dalolat sun'iy gorizont uskunasini ishlab chiqaruvchilar bilan suhbat qilinganda ular aytishdiki ushbu uskuna faqat mexanik hech qanaqa elektronika ushbu uskuna haqida bilmaganlar uchun nomi giroskop. u gorizont qayrilishidan qat'i nazar o'zini birinchi tik holatini saqlab qoladi samolyotlarda giroskop doim tik holatini saqlab qolgan bu degani samolyotlar tekizlik usulda uchyapti degani nimaga samolyotlar globus xaritasida bunaqa ahmoqona trayektoriya bo'lib harakatlanishadi avstraliyadan janubiy amerikaga uchish uchun oldin shimoliy amerikaga borish zarur nimaga avstraliyadan to'g'ri shimoliy amerikaga uchib qo'yish mumkin emas lekin tekiz yer xaritasida bu yo'nalishda mantiq bor janubiy amerikadan afrikaga uchish uchunchi arazlar vaqt keldi bu globus kallay yolg'ochilarni ko'tini ochamiz samolyotlar reyslari ko'rsatilgan saytidan qarasanglar xaritani shimoliy tarafida minglab reyslarni ko'rasiz lekin xaritani janubiy tarafida yoki hamma reyslar bekor qilingan yoki umuman yo'q xullas bo'm oddiy elementar savol paydo bo'ladi nimaga xo'sh nimaga bunaqa qilishadi ular erik dubay bu masalada oydinroq javob bergan deb o'ylayman odamlar har safar so'rashadi ularga bizni aldab nima keragi bor milliardlab xalq pulini yolg'on va arzon soxta kadrlarga sarflashadi gap faqat narsa haqida emas hamma kosmik agentliklar xuddi shunaqa bu ularning biznesi va bu soxta bilimlarni har bir davlat o'z o'quv kitoblariga kiritish uchun milliardlab pul evaziga sotishadi nima Men bilan nimadir haqida gaplashmoqchimisan sani ham 3.5 trillion dollar puling bo'lsa o'z xalqing manfaati uchun istagan tomoshangni uyushtirishing mumkin shunchaki xohlagan ishingni qilishing mumkin va hech kim senga yomon ko'z bilan qaramaydi va xohlagan gapingga ishonishadi to'g'ri odamlarga qiyin bunaqa narsalarni qabul qilish boshida qiyin bo'ladi chunki yigirma yil o'ttiz yil qirq ellik yildan beri rost deb o'ylagan narsang kuni kelib yolg'onligi isbotlansa ta'sir qiladi o'zi ko'pchilik adashmasam astrofizika haqida j unchalik ko'p narsa bilmaydi bilgani faqat yer dumaloq quyosh dumaloq shu lekin tekis yer nazariyasiga kelganimizda xuddi bilag'ondek olishishadi ey san daje eynshteyn qaysi yillarda yashab o'tganini bilmaysanu no? ey san dаже xoruyaxyo kimligini bilmaysanu no? kitobni faqat adabiyot darsida de she'r yodlash uchun ochgansan xolos savollarni soddaligini qara agar yer tekis bo'lsa biz quyoshni tunda ham ko'rishimiz kerak edi bundan tashqari oyni yarqirab turgan qismi bu quyoshni nuri oyga tushayotganidan dalolat Sen tunda quyoshni ko'rgan bo'larding agar quyosh sen o'ylagan darajada katta va sen o'ylagan darajadagi balandlikda bo'lganda bundan tashqari mayli oyni yarqirab turgan joyiga quyoshning nuri tushyapti deylik agar tunda oy bilan quyoshni o'rtasida yer sayyorasi bo'lganda oyga quyoshni nuri tushmasdi yer to'sib qolgan bo'lardi biz har kuni tunda oy tutilishini ko'rgan bo'lardik ну hech bo'lmaganda bir oyda bir marta oy tutilishi kerak edi ushbu kabellar nima uchun kerak bo'ladi deb o'ylaysan shu internet kabellari ular suv ostidan o'tkaziladi va bunga hech qanaqasiga sputniklarni aloqasi yo'q hech qanaqa kosmos hech qanaqa oyga sayohat uyushtirilmagan hammasi montaj va hammasi arzon grafika kommentariyalarda berilayotgan sakson foiz savollarni javobi birinchi va ikkinchi videolarda bor прoстa shunchaki savol berishdan oldin farosatingni ishlatgan holda videoni diqqat bilan ko'rgin keyin savol bilan yuzlan